intizomiy jazoni amal qilish muddati mehnat kodeksining uch yuz o'n beshinchi moddaga asosan <imitation> intizomiy jazo qo'llangan paytdan boshlab bir yil hisoblanadi endi mehnat kodeksining ikki yuz to'qson to'qqizinchi moddasida o'sha intizomiy jazosi amalda bo'lgan xodimlarga qanaqa to'lovlar to'lanishi to'lanmasligi masalasi aniq ko'rsatilgan va u yerda ko'rsatilganki ikki yuz to'qson to'qqizinchi moddada intizomiy jazosi amalda bo'lgan xodimlarga rag'batlantirish to'lovlari hamda mehnat haqi tizimiga kirmaydigan mukofotlar to'lanmasligi ko'rsatilgan <laughs> mehnat haqi tizimiga kirmaydigan mukofotlarga bular bayram mukofotlari yubiley munosabati bilan beriladigan mukofotlar yoki kasb bayramlari bilan munosabat bilan beriladigan mukofotlar kiradi ya'ni ikki yuz to'qson to'qqizinchi modda talabiga asosan rag'batlantirish turlari hamda o'sha bayram mukofotlari kasb bayrami munosabati bilan beriladigan mukofotlar va o'sha deylik yubileylar munosabati bilan beriladigan mukofotlar to'lanmaydi endi o'sha mehnat kodeksining ikki yuz to'qson to'qqizinchi moddasida ish haqi ustama ish haqiga qo'shimcha to'lovlar masalan hamda boshqa mukofot to'lovlari rag'batlantirish turlariga kirmasligi ko'rsatilgan ya'ni e, aslida buni mazmuni shundaki xodimni intizomiy jazosi bo'lsa hamda u amal qilayotgan bo'lsa bu davrni ichida unga ustama bemalol to'lanishi mumkin chunki bunga cheklov ko'rinmayapti yozilmayapti yoki ish haqiga qo'shimcha to'lovlar jumladan kpi to'lovlari ham to'lanishi mumkin aytib o'tishim kerak kpi to'lovlari bu xodimni bevosita mehnat natijasi bilan bog'liq bo'lgan to'lovlar bo'lgani uchun rag'batlantirish turlariga kirmaydi biz bir narsani tushunishimiz kerak mehnat kodeksi ikki yuz to'qson to'qqizinchi moddasiga asosan faqatgina intizomiy jazosi amalda bo'lgan xodimlarga faqatgina rag'batlantirish to'lovlari ya'ni rag'batlantirish turlari to'lovlari hamda o'sha ish haqi tizimiga kirmaydigan mukofotlargina to'lanishi mumkin mumkinmasligi ko'rsatilgan xolos qolganlarda cheklov yo'q yana bitta narsani aytishim kerak ikki yuz to'qson to'qqizinchi moddada mehnat haqi tizimiga kiradigan mukofotlar bo'yicha ham alohida qoida bor ya'ni, e, yani intizomiy jazosi amalda bo'lgan xodimlarga mehnat haqi tizimiga e, kiradigan ya'ni uni ichidagi e, mukofotlarni to'lash masalasi mukofotlash to'g'risidagi nizomlarda hal etiladi deyilyapti ya'ni mehnat haqi tizimiga kiradigan mukofotlarga oylik kvartallik choraklik yarim yillik yillik e, o'sha mukofotlar kiradi ya'ni bularga bularga ham aniq cheklov ko'rsatilmayapti bu narsa o'sha intizomiy jazosi amalda bo'lgan xodimlarga bu mukofotni to'lash to'lanmasligi masalasi korxonani ichki nizomlarida hal etiladi deyilyapti